Yaxşıqımızda həm də oyun oyun bolardı bu. Namı nə var bunun? Namı nə? Keçəlkə də. Həm də ana yaxınlaq göstərdim. Həm də burjinası var. Həm ayaq qoyadığını, köpçülükdə bolğan bolsa kerak indi. Bu biz balan balan, başlığa balan edə səkirir. Maşına da qalıb. Az indi təkrar eləmam, yox, vesini götürə bilməyibdi bu. Videoda aldım bir iki maşıq qıb aldım. Parod olmaqlıq üçün. Bismillah. Ana. Yaxşı saklatış üçün baxış kerak Rüstem aka. Oz iş kerak edi. 20 kilo oz kerak edi. 20 kilo oz sen. Men semiz emas, men aka qaray qonim ham yo'q. Nech kilo sen? 80 kilo. Sakrolsa oz ketaman mi aka? Oma chichi sakrodim, chichi sira stellat bo'ydi. Ay ay, bo'ldi. Qo'l qo'yib yuborib sakraydik-da biz. Orqa mechasi bo'lib-a? Orqa mechasi ketib qolibman hozir. Ha, demak, 1-2 soat mashq qilsak eplab olamiz aka. Shunaqa antikvar narsalar bo'lsa, rasmini tashlab qo'yinglar o'rtoqlar bizga. Ko'rishamiz. Yoshligimizda o'ta yorardik-da, bir yorib ko'ray deb. Yorma, o'ta yormaganimga ham ancha ketdi. Kuch qoldi, va kechdi. O. Aka. Sekin ishni qila oling, tushundingizmi? Nimadan boshlaymiz endi? Aha, eshitdim. Bo'ldi. Bu matapilni yoqish kerak ekan. Buni tort, buni tort. Buni mi? Yo, ko'tar haligi, tort uni. Buni ko'tar. Buni mi? Bergisini hozir ushadingmi, birinchi ushadingmi? Ha, tepaga ko'tar. O qorani itarib ol endi. Qasi bo'ladi? Ha. Pastgacha. Ratchka u. Bular ishmasdi bizga. O'sha kuchdamiz. O'rtoqlar biz yoshligimda mana shu tegirmonda ham xizmat ko'rsatganman lekin. Ana mana shu Dilmurod ekanman, avvalgi o'g'li bilan. Mashhurda bilyard bo'lar, bu tegirmon ichkarida bo'lar. Mana. Bu qilyapti, bug'doydan. Bu yoq kepe, adashmasam. Mana bu kepe, bu yoqqa tushadi. Mana. Bu yoqda un. Ko'rdilaringmi o'rtoqlar? Harasha, Dubai biznes harasha dedi. Bu yoqda nimadir maydalaydi. Bu yoqda makkani maydalaydi, bu yoqqa tushadi, ha. Tovuqlarga. Mana bug'doylar ko'ryapsizmi? Mashallah. Qishloqda shunaqa tirichilik qilganmiz yoshligimizda, lekin tegirmon ham zo'r biznes, xudo xolasa. Inshaalloh.